Assalamu alaykum, qanday yaxshimi? Alloh salomat qilsin inshaalloh. Men bugun ya'ni o'zgacha bir sho'rb qilaman. Men davomli qilaman, lekin o'rtoqlashqim keldi sizlar bilan. Sho'rbning ta'mi nihoyatda tamlik bo'ldi. Oldi bilan men go'shtimni qozonimga silib suv quydim. Mana bu shalatda yuyib. Mana bu defne yaprog'i, özellik tembagini shu. Men buni yuyib 3-4 tal salaman. Bunun daraxidan yuyib salsam bo'ldi, yeşil holatda yoki quruq holatda salsam bo'ldi. Mana buni yezin bilan avatib tikandiq. Shundan soldim. Mana. Men yuyib qildim buni. Mush holatda qaynatdim. Bu özellikle temperada defne yaprog'ining foydasini men izlanib baqsanlar bo'ladi. Defne yaprog'i desanlar, Google'da her yerden chiqadi. Bek temperada. Buni bir qaynatdim oldi bilan. Mana bu holatda bo'ldi. Endi men buningda bu süzgichda bunun bu şolg'unlarni pakiz, şolg'un deymiz-ku. Başka ismini bilmaydi ekanman, köpüklardek bo'ldi. Buni elib etdim. Buni elib etib yupurmaqdan boshqa salsaqmi bo'ldi yoki oldi bilan qaynatib, şolg'unini elib etib, yupurmaq salsaqmi bo'ladi. Qaysi xil usul qilsak bo'ladi. Lekin yupurmaq ichida sho'rpa pishqachimizga birga chiqadi. Yupurmaq qilish kerak ichida. Mana bir toz qoldi. Yana qayta salsammi bo'ladi. Yoki bo'lmasa, shuni qaynatib, sho'lg'udini olib bo'lgandan keyin, anandan keyin yupurmaq salsamlarmi bo'ladi. Endi defne yaprog'ini. Şöyle biraz kaynatdım. Ben süzüp ettim. Benim kuşulğunusunu ben bazı töküyorum, bazı tökmeyim. Çünkü ben küçük vaxtımda çoğunlarınki muşunda şulğun edip küçük okularımdan tezini ulap bəgini isimdi ba, tezini sürkep bəgini vallahi çaqqanmanıdı dep. Eğer şuna qılsalam buludu. Bizim öydekiler şunda qılattı. Belki soruşunlar mümkün bu göçlerimiz içi düşmeydi kazandan deyip çünkü ben muzlutup koyup setkiligim için göçlerine muzlutup koyup aplam saldım. Şu vaktin ayrım hemen ayırıp muzluğa yani erip çay kaplam saldım. Sonra biraz pişkan deyken iriydi. Şimdi ben çoğurak bir kaçamga pomidorun doğrusu saldım. Pomidordan 2 tal kıldım, küçük rakken tutup. Ondan keyin piyaz saldım. Şimdi bununla azırak tuz selip asraqlam su quyib jiqimiz. Aslam. Bu holatda su quyib, uni yaxshi bir mujib aralashtirib, andan keyin sho'rpaning ustiga qozonga to'kima. Mana bu holatda mujib oldim. Mana go'shtimni erib ichiga tushibdi. Endi men bu to'kib bir qaynatdim. Mana bu holatda sho'rbimiz nihoyat yaxshi qaynayotdi. Mana. Endi bu arada menden so'rab qilishinglar mumkin, defne yaprog'ini nereden topamiz deb. Bunun quruqini aktarchadan topasizlar, ya'ni tiyiplardan, turk tiyiplarning qishig'i berib, defne yaprog'i desanglar bo'ldi. Sana o'xshash bir nima chiqadi, lekin quruqi pursanlar shunday mizlik. Agar yeşil tüpinizda bo'lsanglar, u yoqlarda qo'yib qo'ysanglar bo'ladi. Teshtakini qilib yo'g'nayib chiqadi, o'sh tuplab ishlatsanlar bo'ladi. Buni gulchidan topa olasizlar. Bu holatda biraz qaynasın. Ondan keyin oxirida samsaqni solamiz. Mana bu holatda güzel qaynayotdi. Endi men bir 4 samsaqimda shu samsaqimni silib etib 5-2 minut qaynatgandan keyin tuzini tangishib olaman. Samsaqni berdim qozonga. Endi bir tuzunu tangishib etaylik. 1-2 minut qaynasın, samsaq yemişsin. Eğer tuzunlar bo'lgan bo'lsa, bu ham sho'xlig'imni tuz soldik emasmi? Tuz solmasanglar bo'ldi. Eğer tuzunlar kam bo'lib qolsa, solsanglar bo'ldi. Buni zaten deyishning hojati yo'q-ku. Demek qaynagandan keyin qachimiz qasaq bo'ldi. Hozir zaten qaynayotgan chog'da defne yaprog'ining puruqi o'rlikdan turdi, bek mizlik haqiqatan. Mana bizning sho'rpamiz 2 minut qaynadi endi biz
Mana bizning sho'rpimiz pishibdi. Biz usib boqaylik. Mana bu holatda bo'ldi. Agar xohlasangiz sabzi, saylarni solsangiz bo'ldi. Puruqi shunchalik mizlik. Hatto uzun qaynatsangiz, dafniya yaproqining puruqi ta'mi go'shtning ichi kirib ketadi. Haqiqatan bek ichi chiqadi. Cho'qim mush usulda sinab chiqishni umid qilaman. Bir tarafdan samsoq, bir tarafdan dafniya yaproqi.